aka optimalsa O'zbekiston qo'y bozoridan chiqsa yana o'tadigan joy bo'lmay aka, sizga yarashaveradi. Qancha o'tib bersam sizga yarashaveradi. Telefon bo'lsa o'tib beramiz. Odamni yana o'tib berasiz aka. Ha, optim yo'q. O'lingizni qarab turing, qiss savdo qilsa aka O'zbekiston qo'y bozoridan chiqyapsiz, o'tib berasiz yana. Beramiz, mayli. Hurmatli obunachilar, bunaqasi qatta bo'lgan. Bunaqasi qaysi videolarimizda bo'lgan? Ko'pida tumor bor bo'ynida. Ko'pini bo'ynida tumor bor, aka mana. Qaranglarmi? Qozilarni qaranglar. Ko'pida haqiqatda tumor bor, tulagan, tulovi yetgan qozilar, yoshi to'lgan. Assalomu alaykum O'zbekiston qo'y bozori kanalining hurmatli obunachilari va biz muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva Edilbay hamda Arashan qo'chqor ishqibozlari. Mana bugun hafta kuniga dushanba 30 iyul 2023 yil. Biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex'ni oldik. Usmon aka xonadonlaridanmiz. Akalar, bugungi video syomkamizda Arashan qo'zilar keldi. Ashlada sizlarga chiroyli qilib syomka qilib yordam berishga harakat qilamiz. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Videomiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, fikrlaringiz bo'lsa akalar kommentariyaga yozib qoldirasiz. Kanalimiz mehmonlar bo'lsa, o'ng tarafda qizil pasport tugmasi bor. Ashna bir marta bosib bezalang, bizga obuna bo'lasizlar. Shunda biz chiqarayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasizlar. Agarlar sizlarga kutilmagan holda video syomkalarimiz boshlandi. Like bosib turinglar akalar. O'zlarida bir ajoyiblardan yetib akalar, muqaddam o'zlarida. Azizalaridan yetib. Ayoq qo'llari 70 dan baland hammasi. Hurmatli obunachilar, biz video syomkalarimizni boshlab oldik, masalan, qo'zilarga bitta ko'ringlar, qo'zilarga qanaqa sepdi, bitta nima deyapti qo'zilarga? Qo'zilar kalla boshlari, quloqlari uzunliklarini qaranglar. Usmon aka, Hormay aka. Salomat bo'ling. Qachonasiz aka? Ha, xudo. Zims aka. Yaxshi, rahmat. Qo'zilar urug'i tozasini olib kelibsizmi? Ha, toza. Soni nechta aka bitta? 44 ta. Soni 44 ta? Soni 44 bo'lish, akalar mana. Qulog'i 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 Kechagi soat 11-12 da keldik. Mana. Mana yedi boshini qulog'ini ko'ringlar. Qo'zilar. Keva shu quloq shu uzunmi qo'zilaysiz? Ha, sarpan quloq. Qo'zilaysiz, haqqa tamasin quloqlar uzun-uzunlari deb. 5 tasining quloqi ham bitta. Quloqlari ham butun, ha? Ha. 20 ta, 25 ta. Qo'yaymi dastavkalar qatgacha qilamiz aka? Dastavkasini O'zbekiston bo'yicha qilinyapti. O'zbekiston bo'yicha qilinyapti. Samarqandgacha. Yana qulog'i qaraydi, qo'zining figurasi. Mana qara. Chiqib ketyapti tunchoqdan. Yo, qo'zilar zo'r aka. Narxchi aka, narxini xudolasi yo'lda qilib berarsizmi? Ha, xudo xolasa. Ha, xorzon. Akalar, qo'zilarni dastlabki qatgacha qilamiz aka. Hammasini olsa. Ketdi uka. Qilib beraman. O'tgan safarlar tugadimi aka? Ha, ular tugadi aka. Endi nima tugayapti mana akalar? Qo'zilarni qaranglar, mana qo'zilarni qaranglar. Mana. Xo'p, aka bu ikkita shuta olganlar ham aka dastlabga qilib berishmayapti deyishyapti, ikkita shuta olganlar ham beryapsizlarmi? Berilyapti. Yana qo'zilarim videoni ko'ringlar aka, eng asosiysi video aka. Sort toza ekan qo'zilarim. Sort zo'r ekan aka, qo'zilar tavsiya qilaman aka, qo'zilar ko'ryapsizlar. Video ajoyib boshqacha ekan, har safar kelayotganlar, kallalarini bitta ko'ringlar mana oldidan. Tezda ko'proq keldi qo'zilarni qarang, videoni. Ha, mana. Qo'chqorni zo'ri qo'shilgan ekan. Ha, qo'chqorni zo'ri. Mana qo'shidan bitta olinglar oldidan mana. Ko'pida tumor bor bo'ynida. Ko'pini bo'ynida tumor bor ekan mana. Qaranglarmi? Qo'zilarni qaranglar. Ko'pida haqiqatda tumor bor, tulagan, tulovi yetgan qo'zilar, yoshi to'lgan. Keyin bo'yiga ham ahamiyat beringlar, 70 dan baland, 70 plus hammasini bo'yib xudo xolasa. 70 ni pastda qo'zi yo'q aka-da. Qulog'i. Qulog'lari butun 20 dan 25 tasining qulog'i butun. 20 dan 25 tasining shunaqa qulog'i butun.
Kes bana ki qozilar aka bunu maqtashni hojati yo'q aka. Do'stlar. Buni maqtagan bilan va videoda buni olib ko'rsatyapsiz. Obunachilar o'zimdek ko'rganda qanaqoligini o'zi bilib oladi-da. Qo'y sanaga qo'yib, yaxshi qo'yib o'qaman degan. Qarang topasiz qo'yib. Qozini qadilar. Qo'ra aka, qo'y tushungan odam o'zi buni bilib bo'ldi. Aka qanaqoligini o'zi. Bo'lmagan narxini aka. Narxini bitta kelishtiring aka endi misol. Elbey, qo'zi ham aka ko'ryapsiz aka. Hatto bitta chiqarib yuribsan aka. Narxini qancha arzon chiqarsa, shu o'zingizga yaxshi. Aka tezda sotasiz. Yengil sotyapti, xudoga shukr sotyapti. Xo'p, aka narxini ayting. Mana shu 44 ta. 44 tani aka qo'lingizga bering, bitta joyiga gapiring aka. Bitta chiroyli baraka qilaylik, optimga aka. Hali 2 million 21 22 yo'q. 19 da mana aka. 1 million 900 ga. Ko'ring. Hurmatli obunachilar, qo'zilar nima deyapti? 1 million 900 mingdan qo'yyaptilar mana. Eng arzoni 2 million 100 ming qo'ydim Edilbek qo'zini. Kecha 2 million qo'ydim mana. Kecha 2 million so'mdan qo'ydim. 1 million 900 dan qilib berasiz. Optimga shu 44 tani bitta optim kelsa shu 1 million 900 mingdan qilib. 100 ming tushirasiz aka atrofdan. Eng arzonidan yana 100 ming tushirasiz. Ha, tushirdik xudoyimiz. Endi aka optim olsa O'zbekiston qo'y bozoridan chiqsa yana o'tadigan joyi bo'lmaydi aka, sizga yarashaveradi. Qancha o'tib bersangiz sizga yarashaveradi. Agar telefon bo'lsa o'tib beramiz. Odamni yana o'tib berasiz aka. Ha, optim yo'q. O'lingizni qarab turing, qissa savdo qilsa aka O'zbekiston qo'y bozoridan chiqyapsiz, o'tib berasiz yana. Beramiz, mayli. Bo'ladi. Hurmatli obunachilar, bunaqasi qatta bo'lgan. Bunaqasi qaysi videolarimizda bo'lgan? Mana 4 ta olaman, 4 ta olaman, 10 ta olaman deganga, unaqa ortiqcha rasul unaqa bo'lmaydi. 3-4 ming qo'shilmaydi. 3-4 ming qo'shilmaydi. Shuna tanla, u quloq uzunlariga. Ha, quloq uzuniga. Qo'ziladi bitta. Qo'ziladi. 100 ming, 150 mingdan. Yurarsan shatta. 100 mingdan. Oldisiga? Bunaqasi yo'q. Buni ichida bir xil bir tekis qo'ydi hammasi aka. Ko'p haqiqatda bir tekis aka. Bir tekis. Ya qo'zilar. Qo'zilar qaranglar, 1 million 900 ming so'mdan o'tib ham beraman deydilar, kerak. Bunaqa narx bo'lmagan, bunaqa narx. Mana endi bo'lyapti. Qo'zining narxini bir tushirib portlataman dedilar. 1 million 900 ming so'mdan. Faqat qo'ylar bishkaydi qo'y ekan. Quloqlari, kalla boshlari. Machinskiy bo'lsa bular-a? Ha, aka, bu machinskiy u mayda qo'zi bo'ladi. Bu yirik, suvay yirik qo'zi. Suvay yirik qo'zi ekan. Ay dumbas katta bo'lib kichkina qo'z emas-da. Nimalar tikka-tikka, hammasini kerak etadimmi? Qo'yladi mana. Hammasini bir kallasiga ahamiyat beringlar. Bo'ynidan tula qo'zi tumori bor ko'pini. Manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtextning oldidan sizlar video so'ngiga chiqaryapsiz akalar. Ekranda nomer telefon qilib aloqaga chiqishlar ham mumkin akalar. Quloqlari 24 22 cm. Bu qo'zini Quloqlari 20 21 deysizmi? Ha. Ana o'lcham ham ko'raman. O'lcham ham ko'rinadi. Endi shunaqa 20 21ligi ham bor. Bo'yi zo'r qo'zi. 17 18 19 qadiyonlari ham bor. Mana qo'zilar qaraydi. Dastlabki xizmatni qilib beraverasiz bir dona olganga, ha? Beraveramiz, bizga qilib beramiz. Usmon akamiz o'zlar nomerlarni qo'yib qo'yamiz ekranga. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, akalar. Keyingi syomkalarda ko'rishib qolamiz. O'zlaringni ehtiyot qilinglar, akalar.